سلام کله که حالارم ویدیو خالی چون دیله سلام لان یه نخار دامی ده زرو خب اکله بگن ویدیو امز ده سلام لان براو ستار سوی نشت دامی تامز اکله انگل یزیچ نویت ده بلو گرده کور کالم نمار گرنه بود سیله انگلیس امریکالی کارچی بیت ده اوندان آنقا کور ده منو نمار دیده پرایکت منو من کارچی براو ستارس ده منو شده ده من با одиночный столкновение ده Bilasizlar bankalar bo'ladi. Sunduqda olsanglar sizlarni HP ilan ko'paytirib turadi kuchilarni. O'sha narsasiz o'ynash challenge. Umuman bank olmaysiz. Shunaqa challenge. Anaqa oldindan aytaman, to'g'ri bu formatni o'zim yaratmadim, o'zim o'ylab topmadim. To'g'ri inglizdan ko'rdim. Buni o'zbekchaga o'girib olmoqchiman. Ato anu men birinchi videomni ko'rsaylik, tutdagi eng birinchi videom Minecraft haqida uyoganimda. Komentariyalar bor bitikdi. Kidala o'g'ri screening Dmitriydan o'g'irlabdi degan. Sizlar meni haterlarni yaxshilab eshitib qo'yinglar. Meni hatit qilib, menga haterlik qilib komentariy yozishdan oldin o'sha rossiyalik bloger videosini ko'rib, O'zbekistonda rus tilini bilmaydiganlar ham bor. O'shalarga men o'zbekchaga o'g'irib ko'rsatmoqchi bo'lganman. Sizlar ham oldin u videoni ko'rib, o'zbekchaga o'g'irib, tushuntirishlarni bunda o'rgatish normalni o'rgatish uchun undan ko'rish kerak. Normalni o'rgatadigan bo'lib, keyin video olib, keyin ommaga taqdim qilinglar-da, keyin menga gapiringlar. Bitta ham video olmasdan gapirmanglar menga. Anaqa-da, nima deydi? Sizlarni o'zingizlarga ham shunaqa kimdir kommentariy yozsa, birinchi videolardan biriga yoqmaydi sizlarga ham. O'shaning uchun Haterlarga men kanalimda ban joy yo'q. Короче, okele. Qaysi odamda o'ynaymiz? Kelinglar stul. Yo'q, stul emas, stul emas. Kimda o'ynasa bo'ladi? Kelinglar просто на нино. Keyin okele. Video boshlanishidan oldin aytaman. Xudo xolisa 10-aprel kuni Men o'zimni kanalimni ochganimga ro'na 1 yil bo'ladi. Hozir bizning kanalimizda o'kala 363 ta obunachi bor. Xullas nechtadir yetmayapti. 400 tagi arzimagan 40 nechtadir de. O'shanchi o'kala. Yoki 30 nechtadir. Aniq esimda yo'q. Xullas o'kala obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz, like bosmaganlar like bosib qo'yamiz obuna bo'lgandan keyin Qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, bizdan yangi chiqqan videolarimizdan xabar olib turasizlar. Bizdan yangi chiqqan sveji issiq nonday videolarimizni birinchi bo'lib sizlar ko'rasizlar. O'shaning uchun like bosinglar, buni bo'linglar, qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar, o'rtog'ingizga videomizni tag'dan ko'rsatinglar, balki ular ham buni qo'shar, biz videoni boshlaymiz. Одиночныйda o'ynaymiz, agar o'rtog'imiz bilan bo'lsa, u baribir banka olib qo'yadi. O'shaning uchun одиночныйda o'ynaymiz. Mantı Piper, Piper'dan korkuş kere çünkü zok kottadı. E bize biz banka, banka yotuşum gari. Hoppa, no, Gale. Uy. Lan baba yaman küçülü ya. Kazı kartalan ye büredigen baba şekil. Oşan için soğuktan ben korkuydu. Bu nasıl? Xo'p, kill qilsak ham bankalarni olmaymiz. Voy, u urib olishdi-yu, вообще, u без банка вообще bo'lmas ekan. U manimcha pro igrok bo'lsa kerak, chunki zo'r o'ynab tashladi. Без банка вообще bo'lmas ekan. Minus 3. Oh my god. Minus 2. Igrochi. Keyin kelar. Brawl Stars klubimizga qo'shilishingiz mumkin. Oy, oldimdan bankali chiqib qotdi. Xayolim, bu challenge esim deyo. O'shaning uchun klubimizga qo'shilishingiz mumkin. Oldindan aytaman. Klubga qo'shilib qo'yib, 1 oy, 2 oy o'ynamay yuradiganlar bo'lsa, qo'shilmay qo'ya qolinglar. Chunki bizdan klubimizdan ko'p o'shnaqa yig'ilib ketdi, achistis qo'yardim. Unaqalar hozir yo'q. Faqat o'ynaydigan bo'lsanglar, mana pro bo'lsanglar, anu Yani Japro masu o'ynaydigan, hatto kunda bir marta bo'lsa ham kiradigan o'yinga. Bir xil bor, 2 oy, 3 oy kirmaydi, lekin bizdan klubga kirib oladi. O'shaning uchun kelay.
Normal o'ynasanglar, bizlar bilan o'ynashlar xohlasanglar, hatto kuniga bir marta, kuniga bir soatgina bo'lsa ham kiradigan bo'lsanglar, okeylar. Bizning klubimizga qo'shilishingiz mumkin. Klubimizga kirish uchun 200 kubik yili bo'lish shart. Teman. Dota teman. Dota ata urman dedi. Las bossay. Qo'rqitib yubordi. Balon o'zini chiqqan sizdi. 0 ta kubik. Bu challenge suti ya'ni ma'nosi nimada? Bankasiz o'ynamay hatto bitta kubik plus qilish kerak, hatto bitta kubik. Bizda hozir minus 3 yoki 0 ta kubik bo'ldi. Ash, ana qilish kerak. Davom et. Ot. Nani ot. Hatto duran ashdi. Ana bo'ldi. Qayoq otaman? Yo'q, davay ot. E banka nomaslik kerak. Nima qilib bo'lsa ham. Oy, tema menga. 8 bit menga tema. Mashta turibdi. U qo'rqib turdi. Uru mela kala iltibos. Aka tema. Ha, endi tani chiqmoqchi edi. Minus bo'lmaganmisan? Yo'q. Ish kerak. Уже 7 минут o'tib ketdi. Manimcha bugun bitta kubik ham plus bo'lmaydi, okala. Mashta tari o'tib ketdi. Ya, qold. Qold qalaysan? Ochib bering bankani, ol. Ol senga mash, podarka, nani tog'ingdan. Nani tog'ingdan, ol. Tema sen chiman senga ha, dedi-yu. Men senga bankani ochib bergan bo'lsam, o'zim patronimni ketqizib ochmasam bo'lar ekan. O'shaning uchun okay, iloji boricha obuna bo'lib poddirishga qilamiz degan tamam. Xudo xolisi 1 yil kanalimiz ochilganiga 1 yil bo'lsa, 1 yil bo'lguncha xudo xolisi 400 ta obunachi yig'sa, kanalimizda vlog chiqadi, okay? Ya'ni o'sha men bilan sotrudnikistva qilgan bolalar bilan o'sha kim Azot Mike mi kim u? Yo, Mike Killer Ninja'larni hali tanimaysizlar, ular bilan xudo xolisi yaqin yangi videolar chiqadi. Agar xudo xolisi kanalimizda 1 yil bo'lguncha ochilganiga 400 ta obunachi yig'ib bersanglar, okay? Ikkinchim, bu videomizda o'rta bo'lmoqchi bu biz bilan. Bu videomizda yo 365 ta obunachi yo 17 ta like i yangi video chiqadi, okay. Men ham bez banka challenge o'ynayapti. Yaqin kema. Hozirlashdim. Emi xola temaymanki. Bibi kuchli ya, epla bo'lmayapti. Ana 4 ta odam qoldi. Hech bo'lmasa bitta kubik minus bo'ladi. Okay, hozir bizdan 4-chi bo'lib. Yo'q, aniq nima deydi? 4-chi bo'lib, 4-chi o'rinda yutqizsak ham. Oy. Nimaga nani oldim? Uzoqdan o'tadi. Piper olsam bo'lar ekan. Piper bundan ham uzoq. 2-chi o'rin bo'lamiz. Men senga yordam beraman, El Primo. Yaxshi endi. Lagat qilma. Voy, tegan joyini qaranglar. Bu yoqqa kelgansan? Ha? Tebo'y. Ha, uzoqdayu.
Bu yakın uğradıyan bu se. Yaman ama ki. Berke gün sen. Oy. Berke. Teyme geldi ne? Teyme geldi mas. Korosan umuman ben kamyo. Teyme gün menge. Yo çoğun attı mı? Buna çünel gelen kopa etti. Hani konu bankam umuman banka olamadım. Bittası zona yıkarıp getti. Bombası 15 tane bankası vardı. Ben de umuman yoktu. Olamadım de. Yani hani enti adı. Hani enti adı. Oç aç. Ot. Yine bitti değilsen yine bitti. Arur. Ulti. Top atıyor kele. Watch out. Bunge like bozu abone ol seni bu video. Biz banka top atınca çıktı o kele. Vay. İş on iş kıyın. Ne işte 9 tamam. Bankası var. Ne işte isimde kalmadı. Hullas akele. Agar video yoqqan bo'lsa like bosib obuna bo'lib qo'yasizlarga umid etaman. Xudo xolsa 10-aprelgacha agar 400 obunachi yig'sa kanalimizda vlog chiqadi. Bu videoda bo'lsa, bu video chiqqandan keyin bu videoga 17 ta like yoki kanalimizda 365 ta obunachi yig'sa yangi video chiqadi. O'shaning uchun kelib obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar, like bosmaganlar like bosib qo'yinglar. Obuna bo'lgandan keyin qo'ng'iroqcham bossanglar yangi chiqqan issiq nomdagi sveji videolarimizni ko'rib turasizlar. Keyin o'rtog'ingizlar ham akalarga, ukalarga umuman hammaga bizning kanalimizni ko'rsatasizlar deganman. Balki ularga ham yoqib qolib obuna bo'lib qo'yishar. Haterlarga bo'lsa вообще gapim yo'q. O'shaning uchun kelib obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar deganman. Mana klubimiz Kelup 0.bravel bemalol kirib qo'yishingiz mumkin. Sizlar bilan zero bo'ldi. Hammaga ko'rishguncha xayr do'stlar, obuna bo'lishni unutmanglar.